assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun juda mazali sabzavotli pirog pishiramiz buning uchun bizga mayda to'ralgan karam qirg'ichdan chiqarilgan kabachki qirg'ichdan chiqarilgan sabzi kerak qozonga ozroq yog' quyib qirg'ichlangan sabzi solamiz va yengil qovurib olamiz mayda to'ralgan karam solamiz ozroq tuz sepib karamni ham yengil qovurishimiz kerak yog'ini ko'p quyib yubormasligimiz ham juda muhim qirg'ichlangan va suvini ajratib olgan kabachkini ham solib yengil qovuramiz mana tayyor endi buni boshqa idishga solamiz yana mayda to'g'ralgan ko'katlar ikkita tuxum solamiz bir ikki osh qoshiq un va ziravorlar solamiz sarimsoq kukuni murch va paprika soldim tuz solishimiz shart emas sababi qovurish jarayonida tuz solganmiz yaxshilab aralashtirib oldik tovaga yana ozroq yog' quyib chetlariga ham yoyib chiqamiz va tayyorlab o'lgan massani solib tekislab yoyib olamiz pastroq olovga 15 daqiqaga dimlab qo'yamiz 15 daqiqa o'tgach ustiga tovoq yopamiz pirogni orqasini o'girib tovaga qaytarib solamiz va yana pastroq olovga tagi qizargunicha o'n daqiqaga dimlab qo'yamiz mana taxminan o'n daqiqa o'tgach tagi ham qizardi pirogimiz pishdi ustiga smetana surtib xohlaganday bezak beramiz va dasturxonga tortsak bo'ladi men cheri pomidorlari va ko'k piyoz bilan bezatdim pirogni iloji bo'lsa sovutib so'ng iste'mol qilishni tavsiya qilaman sababi issiqligidan ko'ra sovigan holati yana yam mazali bo'ladi albatta tayyorlab ko'ringlar o'zi oddiy masalliqlardan tayyorlansada judayam mazali pirog bo'ladi barchaga yoqimli ishtaha keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar